Yurtimizga kirib kelgan sovuq iqlim o'zi bilan birgalikda bir qator muammolarni ham olib keldi. Jumladan elektr ta'minotidagi uzilishlar, gaz bosimining pasayishi yoki quvurlardagi suvlarning muzlashi va hokazo. Albatta, bunday vaziyatda uy joylarga xizmat ko'rsatuvchi tashkilotlarga bo'lgan talab har qachongidan da ortadi. Bugun ular sovuq kunlarni sovuq demay, kunutun faoliyat yurishyapti va albatta buning barchasi aholiga qulaylik yaratish maqsadida. Uy joylarini ta'mirlash va ulardan foydalanish boshqarmasining birinchi bo'linmasi tomonidan bugungi sovuq kunlarda qish mavsumida aholiga qulaylik yaratish maqsadida qanday vazifalar amalga oshirilyapti? Hozirgi kunda butun xalqimizni issiqdan, sovuqdan qolmasligi uchun, issiq suvdan uzilib qolmasligi uchun issiq suvlarning tomdan cherdakdagi issiq suv quvurlarini eritish ishlarini olib boryapmiz. Muzlab qolgan turbalar quvurlarining hammasini kesib, pastga tushirib, plastik quvurlarni eritib yana qaytadan tomga ulab ishlarini olib boryapmiz. Aholimiz tomonidan suvsiz qolmasligi uchun, sovuq suv uzilib qolmasligi uchun mana bu sovuq kunlarda aholi taraflaman xonadonda kranlar ochilmaganligidan, suv ishlatmaganligidan butun quvurlar muzlab qolish va muzlab qolgandan keyin qarina holatlar ko'proq uchrayapti. O'shalarni bartaraf etishga, iloji boricha tezroq harakat qilishga ishlarni olib boryapmiz. Tushunarli, bu ishlar kuniga necha soat davom etyapti? Masalan, yana bir narsa meni o'ylantirdi, nima uchun sovuq suv emas, issiq suv muzlab qolyapti? Issiq suv xonadonni ochilmagandan keyin, sirkulyatsiya bo'lmagandan keyin cherdakdan tushib keladi bizning issiq suvlarimiz, quvurlarimiz. U xonadon uyga tushadi, shochigidan aylanadi va ishlatiladi. U ishlatilmagandan keyin tomda turbalar muzlaydi. Muzlagandan keyin o'sha 4-etajdami, 2-etajdami xonadonlardan borib so'raymiz. Iloji boricha tezroq bartaraf uchun issiq suvdan quyib ber, issiq suv qaynatib qo'y, kirib issiq suv quyib chiqarishlarni ham olib boryapmiz. Yana shu o'rinda bir savol bo'lardi sizga. Ushbu hodisa yuz bermasligi uchun, shu quvurlar muzlab qolmasligi uchun nima qilish kerak? Bitta yo'li aholidan ozgina kranlarni ochib qo'yish kerak. Sirkulyatsiya bo'lsa, suv aylanib tursa, suvlar muzlamaydi. Faqat mana shu yo'l. Boshqa iloji yo'q. Bundan tashqari yana nima vazifalar bilan bugungi kunda shug'ullanyapsan? Katta ko'chalarimiz, markaziy ko'chalarimiz, har birta domlarimizning oldilari, yo'laklarimizga qum sepishlarni ishlarni olib boryapmiz. Unga ayollarimizni ham jalb qilganmiz, guruchlarimizni jalb qilganmiz. Aholi podezdan chiqqanda yiqilib tushmasligi uchun tuzli qum aralashtirib sepyapmiz. Shuningdek, bo'linma xodimlari tomonidan aholidan tushayotgan murojaatlar o'z vaqtida bartaraf etilyapti. Jumladan, Faxriylar ko'chasi 38-uy 12-xonadonda isitish moslamasi yorilgan va oqibatida issiq suv xonadonni to'ldirgan. Buni mehnatkashlar o'z vaqtida bartaraf etish uchun voqea joyiga kelishdi. Biz ham buni kuzatamiz. Olmaliq kom metallurgiya kombinati tarkibidagi uy joylarni ta'minlash va ulardan foydalanish boshqarmasining 2-bo'linmasida ham bugun ishlar qizg'in tus olgan. Ayni damda mehnatkashlar ko'p qavatli uylarning quvurlari muzlab qolganligi sababli ularni eritishmoqda.
Aytishlarga qaraganda ikkinchi bo'limiga qarashli ko'p qavatli uylarning suv quvurlari ham muzlab qolgan. Ularni bartaraf etish borasida bugun sizning jamoangiz qanday ishlar bilan mashg'ul? Bu muzlab qolish holatida biz buni bartaraf qilish uchun har xil choralarni ko'rdik. Olov yoqib isitdik, propandan foydalandik. Kim bu jarayonda issiq suv quyishlar ishlari olib borildi. Bu yerda aholidan ham shu narsani biz iltimos qildik. Uy eshiklariga yopishtirib ham chiqdik. Lekin ozgina aholimiz ham e'tiborsiz bo'ldi. 12-13 kunlari biz bir martaga obshiy hammasini eritib, hamma xonadonga issiq suv berdik. Tayinladik iltimos, sovuq kun bo'layotganligi uchun ozgina kranlaringizni ochib qo'yinglar, suv aylansin degan maqsadda. Bu narsaga aholi tomonidan befarqlik bildirildi. Shuni hisobiga biz yana 3 kun qo'shimcha to'xtovsiz har kuni mana shu ishlarni band bo'ldik. Bu hozirgi kunda mana bugungi kunga kelib 100% aholida bironta xonadonda issiq suvsiz, sovuq suvsiz qolgan xonadon yo'q. Sorunda yana bir savol menda paydo bo'ldi. Nima uchun qish kelishini kutdinglar? Undan avval ushbu quvurlarni o'rab qo'ysa bo'lmasmidi sovuqqa qarshi? Bilasiz, ko'p qavatli uylarimiz bemetallik plastik turbalarga o'tkazilgan. Buni ichida o'zini izolyatsiyasi bor. Buni muzlashiga asosiy sabab bu xonadonlarda aholi ham sal yashash kam, ishlatilishi kam bo'lgani uchun suv oraliq masofada turish holati kuzatilgan. Ana o'shanda suv muzlash bo'lgan. Agar u ishlab turganda issiq suv, sovuq suv umuman muzlamasdi. Atoplina masalan, atoplinani oladigan bo'lsak, u ham o'sha tomda ketyapti. Lekin atoplina quvurlari umuman muzlamagan. Endi ba'zi bir xonadonlarimizda o'zida bo'lyapti. Hozir unaqa u ishlarni ham bartaraf qilyapmiz. Biz uchastkamizda bir 10-15 dan ortiq bunaqa murojaatlar bo'ldi. Uni tun kun shtab tashkil qilib joyida bartaraf qildik. Turbasi yorilib ketishi, keyin o'zining xonadon egasini isitish quvurlari yorilib ketishi, unaqa u ishlar ham anchagina mana shu sovuq kunlarida ko'p bilindi. Umuman bu holat shu yilga kuzatildi. Undan oldin umuman bunaqa holat bo'lmagan. Hali 4 yillik tajribamizda, 5 yillik tajribamizda bu quvurlar qo'yilgan, lekin hali muzlash holati bo'lmagan. Bundan tashqari bugungi kunda jamoangiz yana qanday ishlar bilan mashg'ul? Hozirgi kunda oxirgi uyimiz bu Parvoz ko'chasi 17-A uyimizni tom qismida issiq suv quvurlarini muzlab qolish holati kuzatilgan. Hozir mana shu uyimizga yetib keldik. Hozir sizlar kelganlaringiz mana shu uyni ko'rib chiqamiz. Bu uyni polnistik isitib, issiq suv, sovuq suvni aholiga mukammal yetkazib beramiz hozir.